Assalomu alaykum qadrli do'stlar, Ibrohim Ahmedovning YouTube kanaliga xush kelibsiz deymiz. Biz umuman jamoa bilan kelishgan holda YouTube kanalimizda ham ishga tushirishga qaror qildik va agarda meni hozir kuzatayotgan bo'lsangiz, u holda siz meni YouTube kanalimdasiz. Ushbu kanalimni tez orada maxsus kontentlar bilan to'ldirishga, bir-biridan qiziqarli bo'lgan loyihalar, dasturlar, ko'rsatuvlar, aynan futbol haqida, futboldan tashqarida umuman turli mavzularda yangi bir loyihalarni taqdim etishga qaror qilganmiz. Siz bizni kuzating, bizga obuna bo'ling va nasib etsa albatta biz sizni xushnud etamiz. Yana bir bor Ibrohim Ahmedov YouTube kanaliga xush kelibsiz azizlar. Azizlar, demak mana biz hozir ofsayd ko'rsatuvini yana bir sonini suratga olishlarni boshlab yubordik. Bu safar juda boshqacha bo'ladi. Sevimli boshlovchimiz, aktyorimiz, tadbirkor, biznesmen, mashinnik o'zimiz do'stimiz. YouTube kanaliga kiringlar, ajoyib yigit. Maza qilib yaxshi informatsiyalar ko'ramiz. Yaxshi ko'rsatuvlarda lavhalar bor. Yaxshi yigit, Ibrohim, hurmat qilaman. Chunki u ham meni hurmat qiladi. Rahmat, salomat. Ayting, ofsaydda efirga ketmaydigan hamma backstage'da bo'ladi, hamma kesiladiganlar bo'ladi-yu. Voy, oy, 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 oy. YouTube'da kesilmaydi-da, shunday qo'yiladi. Shunday gaplar bor, menikini o'zi ham yetardi. Zo'r. Shu demak, YouTube'da kesilmagan variantda Ibrohim Ahmedov kanalini tomosha qilinglar. Maza qilinglar. Rahmat aka, rahmat.